Singlim Diyorani kelin qilishda ham rosa o'ylangandingiz. Mana uchta bolasi ham soppa sog' tug'ildi. To'rt muchasi sog', bir-biridan chiroyli, aqlli. Hammani havasi keladi. Xudoxolo. Nodirani bolaligidan rosa yaxshi ko'raman. O'g'lim ham yaxshi ko'radi. Shuni begina qilgim kelmayapti-da, to'g'ri tushuning. Sog'lom bo'lishgani yaxshi. Lekin bilasizmi, aytib bo'lmaydi-da. Ovsinimni qizini kelin qilishga rosa qarshilik ko'rsatgan. Aka-ukalar o'rtaga tushgandan keyin, gap-so'z ko'paygandan keyin qo'limdan hech narsa kelmadi, hech narsa qila olmadim. To'g'ri tushuning, aynan ketyapsizda. Bunisiga tavakkal qila olmayman. Xudo xola, doktorlar gapiraveradi. Hammasi Xudodan. Hali ko'rasiz, meni nabiralarim, sizni evaralaringiz soppa sog'lom dunyoga keladi. Singlim bilan bordi keldimiz ham uzilmaydi. Menga qara, atrofingizda rosa chiroyli qizlar ko'p-ku. Boshqasini kelin qila qolay, aylanay. Ko'nglim xotirjam emas. Uchta nabiram dunyoga kelguncha mendan o'tganini bilmaysizda. Xudo xolajon. Siz rozi bo'lavering. Hammasi yaxshi bo'ladi. Mana men aytdi deysiz. Oyjon. Olila. Ramzi opam kelibdilarmi? Ha, opes kelgandilar. Nodirani so'rabmi? Qaynona, qaynatani oldidan o'tdigan ekansiz shekilli. Men qarang, jon bolam. Shish qilmayli. Iltimos. Oyjon, opa singil quda bo'lsak, buni nimasi yomon? Oling dedi. Mana, biz ham qarindoshmiz. Xudoga shukr, hammasi joyida. Bolalarimiz sog'-salomat, tinchgina, chiroyli bo'lib yashayapmiz. Baribir yaqin qarindosh yaxshida, to'g'rimi? Birida bo'lmasa, birida bo'ladi dedi yoroxon. Xudoga shukr, sizniklar soppa sog', sog'lom. Lekin vaqt o'tib qizingizga bir narsa bo'lsa, Xudo o'zi asrasin. Dadasi, oyijon, jiyanim juda ham aqlli yigit. Chet elda ishlaydi. Opamni bilasiz, Ramziyani. Badavlat, yaxshigina oilada yashaydi. Nodirani unga bersak, umuman Nodiragina ham qiynalmaydi. To'g'rimi dadasi, gapiring? Bojam har kuni qo'ng'iroq qiladi menga, oyi. Endi kelinizning gapida ham jon bor. Bersak, shulardagi odamlarga beramizda. Shaharda mana men degan odamlardan biri bo'lsa. To'g'ri aytasiz dadasi. Birodan kam joyi yo'q. To'g'ri aytasiz dadasi. Botir, jon bolam. Hozir gapirish oson. Ertaga tilingni tishlab qolmagin yana. Hech narsa bo'lmaydi, oyi. Menga qolsa qizimni shu bojamni o'g'liga uzatgan bo'lardim. To'g'ri o'ylaysiz dadasi. Axir o'zimni opajonim, qizimni ko'z qorachig'idek asraydi, Xudo xolasi. Endi odamlar har baloni o'ylab chiqarishadi. To'g'rimi dadasi? Nima emish, opa singil quda bo'lsa, farzandlari nogiron tug'ilarmish. Bu umuman bo'lmagan gap. To'g'risi-dek, oyi. Qarshima. E? Nodirani yig'lab qolishiga istamayman. Oyijon, nimaga Nodira yig'laydi? Axir o'zimni opam bu, jondek opa.
یه کس چکارد گن، اوغل ویلان ترد گن، اولر، سین گنمه؟ دادست، اوغلمز نه، اوکنگز نه قزیگ ویلان ترید گنده، یتینچه آسمان ده چه بیرگندیس؟ اسیز دامه؟ میم بوسام، ایچ اتیم نه یه تمام بگم. خورق واقعی باشند، خوش، ایچ اتیانی یکانی بله نم بولد، بس خانه بورسام بس. برا سند مقالدی، اوزنچه حالیکه دی ساخر بلن کم باسمون آرتر ول. کوزا کندماس کندات سناده دیگه انجابلا بار. نمیاند، آیا همون کلگو آلب بر عمر یرگی ما خوش لبیرم اما داداسه؟ سین آرالش ما، آن یکتا آپا سینگلر، بچلر کلیش بالشن. اونن تشکره، آنها بار بال درم کردند. خاین راست و ارتباط چیم؟ توی نه بزبط دیگه گپ سنجی کرایم؟ برای کتاب کر، اوزیزم چیت ترمی، تماشا کماستم، دا ارتباط چین سیزم، اونسی نه قزی نه کیملا آمیده، بونسی نه اولی که کیملا قز برمیده. اسیزم من نرگی محله دا. آپا سنجی خدا بولگانه. جنجال بلند تو گذاهم، ها؟ میرسه وازلی بودم، آپا سینگل 100 کورماس بوب کتدم آخر، ارتدا بیچاره ناگران تولگم بالا کالدده، شوندن برار بر فکر چکاز میسیزم برای کتاب کور. او، سین اونو ویل مغولار آهن. هیچ خشن ارتدا نزاع چک میاد. من نزاع دم مس. کل جگی دم خواهتر دمان داداس. از چه؟ کاریانی سعین. چه مهده گپ بپ خب س. اشیگ بوم اسند دیدم کی سعی. آنا، اکامم، اکامو خاطر نبار لشکن یو. اولار سینو خودن. از سین نگار لشکن سین نمیشیم بار. اما کیم بلا اوزیز گپ لشین؟ هر خالد ایرکیلرنی گپ کلی شده ده؟ داداسه رمزیه جدا تور گپ تی گپ ریپت. اوش پایتلاره آوسنم دیارانی کل نقلش که هیچم حق نمیگند. اسیز دبوسه اوش پایتلر ایرکیلر ازارا گپ لش کنن کین کیان توی بگن. ای تو با شندهام. نورم ناگران بولده دیب راس توپالان قلشکن اوزه که نه وحیمانه اینه اما نه بز رازمز اینده میاب بز اکم نه اوزی هم رازی اینده اتگنه یک قزی اوزی هم رازه نمیگه بلا آره سخلو رده حیران من اویاغنه سورسه ایس اوغلارنه بزدن قزغانشکن اوهی نمسن قزغانشه ده قزم، سین اونچه یخشی بلمیستن اوشا پایدلر یاشکینه کلشکم تپارمان، تتارمان یواشکینه یگیت بوگن نسلمز بوزلده دیب بخانه قلشکم اوزه ایالاری کزی جده آج بولده اوغلو تاپکنه نه آنسان قلوگه اپید تاپشوری یپده بیگنه گه بیریادکنه یوک اگر بو آیله گه باشقه کلن چکنده تاپکنه نه کلونی که کساورارده مایل داده، بو گپلاریزی قوین، خوزر منو بو مسلان خلق قلیلیک، دیارانی قزنی کلن قلشم کری، بولده. و مینگه قره، اولی منه نادرانی حواره بارمه؟ آگاهلاندرگن مسلر؟ کوینونی سوردلاری موزه؟ پر بر راز بولده ده، راز بومی قاقه بارارده. اساسیسته بوم راز بولشلاری کری. ویاغنو اوزمز کلشوالامز. باطر مدیده؟ باطریزم رازه. خواترمی. اون میاد چهارین چقدر؟ یواش دیگه اوشا جیانیزه بر پایتلر. ایچیم دیگه تاپ دیگه بول دادنده. سلار خبری لیوک کوب نرسدن.
uni yoshligidan juda yaxshi bilganim uchun hamma narsani bilaman. Ha, indamay kelganman. Sabr qilganman. Ye? Hanu malohatdi. Kiyovmidi? Yonidagi malohatdi qizga o'xshamaydi-ku? Ye? Bular nima qilishyapti bu yerda? Buni tega yetish kerak, bu yerda bir sir bor. Assalomu alaykum, ukajon. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Keling, opa. O'tiring. Xo'sh, opa. Sizga qanday yordam bera olaman? Men haligi biz sayohatga chiqmoqchi edik. Biz deganingiz kim? Biz deganimiz, ya'ni men biz ya'ni pochchiz bilan sayohatga chiqmoqchi edik. Xo'sh, qayerga sayohat qilmoqchisizlar? Qachon? Sayohat turi qanaqa bo'lsin? Ha. Shuni o'ylab turdiman. Siz nima maslahat berasiz? Qayerga borsak ekan? Opa, biz 20 ta davlat bilan hamkorlik qilamiz. Obbo, namuncha ko'p. Uka, xullas bunday qilamiz. Hozir chiqib ketgan yoshlar bor-ku. Ular qayerga sayohat qilayotgan bo'lsa, bizga ham shundan qilib berasiz. Tushunarli, opajon. Lekin ular sal qimmatrog'ini olishdi. Qayerga ekan? Dubayga. Dubayga? Nech kunga? 10 kunga. 3 kundan keyin uchib ketishadi. Ha. Er-xotinmi? Ha. Shunaqa bo'lsa kerak. Bitta xonada turishadimi? Opa, siz sayohatga bormoqchimisiz yoki ana ikkalasini surishtirib yuribsizmi? Men shahardan tashqariga chiqmaganman, ukajon. Yaxshi, biz o'ylab ko'ramiz, keyinroq kelaman. Bo'pti, yosh qoling. Opa. Opa, nimaga keldingiz unda? Rostdan tushirdi-yu. Bir narsani boshlamasa bo'ldi, bo'pti. Assalomu alaykum. Keling, marhamat, o'tiring. Voy, Dubayda eng qimmat mehmonxonasiga joylashgan luks xonasini olishgan. Hay, o'z ko'zim bilan ko'rmaganimni boshqa gap edi. Voy, malohat xon kesakdan o't chiqdi. A uni yuvashgina qo'y og'zidan cho'p olmagan deb maqtab yurganding. Men unga hali ko'rsatib qo'yaman Dubayni qanaqaligini. Qizingni ustidan xotin olmasin deyman-da. Axir kuyoving chiroyli, ko'rkam, puli ko'p, bunaqalarning ishqivozi ko'p bo'ladi, xaridori ko'p bo'ladi. Qizimni ustiga xotin olar ekanman. Men qo'yib-qo'yib qarab turar ekanman. Ha? Ha? Chiroylimish. Shunaqa basharasini buzib qo'yaman, itam qaramaydigan bo'ladi. Hay, hay, unaqa demagin, malohat. Astag'firloh degan axir o'rtada qizing bor-ku. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ko'p gapirma. Jahlim chiqib turibdi o'zi. Bo'ladigan narsani gapir. Gaping tugadimi? Bo'ldimi? Shumi xolosmi? Ha, shu xolos. Unda bor uyinga. Voy, bor, bor, bor. Boshimni qotirding. Yo'q. Yo'q.
Tövbe! Odamlarga yaxshilik qilsa, mana shu ahvol. Toya! Bu kuningdan beshbattar bo'l. Menga nima? O'lib ketmaysanmi? Menga nima? Botir aka, shundan ham aytgan narsani olib berasiz? Hammasini. Olib berasiz, ham aytganlar. Beraman. Ey, kelay. Kim bu? Gapir. Kim bu deyapman? Haligi bu haligi bu meni kasbdoshim, sayohatga ketayotgan ekan. Aeroportgacha birga boramiz. Keyin u boshqa tomonga, men esa boshqa tomonga ishlarimiz boshqa bo'lsh. Boshqa yoqqa. Ha, Dubayga. Lyuks xonaga. Shunaqami? Maishatga ketyapsizlar. Shunaqami? Yo'q, ayjon. Hoziroq bu tasqarani quritasan. Kuyovligingga ham qarab o'tirmayman. Botir aka, kim bu ayol? Nima videoga olyapti? Bu haligi meni qaynonam. Qaynonangiz? Haligi men u yerda bo'lib turaman. Bu yoqda xotining og'ir oyoq. Bu yoqda suyuq oyoq ayol bilan maishat qilmoqchi bo'lyapsanmi? A? Bu telefonda yozganlarimni dadangga ko'rsataman. Oyjon, iltimos unaqa qilmang. Ikkinchisini mahallaga ko'rsataman. Oya, sizga iltimos deyapman-ku, bo'ldi. Yana bittasini ichki ishlarga ko'rsataman. Meni kimligimni qo'limdan qanaqa ishlar kelishini yaxshi bilasan-a? Bilaman oyijon, bilaman. Bo'ldi. Endi faqat men o'zimni ishlarimni o'zim hal qilib yuraman. Bo'ldi. Endi hech kimni aralashtirmayman. Faqat iltimos sizdan sharmanda qilmang. Mana bu alvastini hoziroq yo'qot. Hoziroq. Xo'p bo'ladi. Aytib qo'y. Orqangdan odam qo'yganman. Har bir qadamingni tekshirishadi. Har bir qadamini. Xo'p ajon. Meni kimligimni unutma. Xo'p. Uf, bu kampirni dastidan kunduzi uxlab ham bo'lmaydi-ya. Yili chumolimi nima balo? 24 soat g'imirlab yuradi. Uf, jonimga tiyib ketdi deb o'zi ham. Hozir boryapman.
Kenaya, bu uxlab qoldilarmi? Ha, mazalari yo'q ekan, uxlab qoldilar. Botir, ish qilib choynadagi choydan ichmadingizmi? Yo'q. Unda yaxshi. Mayli, men bora qoling. Tırılıp, vazire bu uyini razı kılsak o, seni yapıratken yapayım kara. Dada, Nodira sinimde ikatta bugün. Kanak kılıp onge uylanama. Bir payitler sininde gedi. Kup yapırma. Şunge uylanırsan tamam vassalam. Ha, onu kormaganımge 5 ilçe buldu. Sen onu bir korgan, yaş korku alırsan. Topa doğru. Bana 5 ilde içi de ukap katta çırağıyla kızge aylandı. Endi unga sening sifatida emas, bo'lg'usi turmush o'rtog'ing sifatida, xotining sifatida qarasang ham bo'ladi. Oyi, bo'lmaydi. Bo'ladi. Aytaman-ku, sen bir ko'r, yaxshi ko'rib qolasan. Dada, hech bo'lmasa siz tushuning. Axir qarindoshlar o'rtasida nikoh bo'lmaydi-ku. Obbo, endi sen ham aqllilik qilmagan o'g'lim. Mana xoling, o'zini amakisini o'g'liga turmushga chiqqan. Birorta kamchiligi yo'q-ku. Kasal pasalanmas. Nimaga uf tortasan, a? Yoshing 25 ga kirdi. Uylanmay qayoqqa borasan, uylanishing kerak. Faqat Nodiraga emas. Dadangni umr bo'yi yiqqan terganlarini ko'chadan bitta beganaga uylanib, o'shani qo'liga topshirib qo'ysammi, a? Nodira bu xonadonda malikalar deb yashaydi. Mana kening, akayning xotini. Beganaga uylandi, keldi, akayni yoniga soldi, oldi ketdi. Agar shuna qilishingizni bilganimda 3-4 yil xorijdan kelmasdim. 3-4 yil seni kim qo'yib qo'yardi xorijda yurishingga? Xullas, boshimizni qotirma. Biz dadang bilan shunga kelishdik. To'pdi. Nodira bilan uchrashuvga chiqasan. Chiqasan. Oyi, dada, azgina vaqt beringlar, o'ylab ko'ray. Yaxshi. Senga 3 kun muhlat. Undan ortig'iga ko'nmaymiz. Yana uf tortadi ya bola. Ey toba. Diyora, yaxshimisan dugonajon? Yaxshi yuribsanmi? Rahmat, Xudoga shukr. To'y boshlabsan, eshitib juda ham xursand bo'ldim. Voy, gapirma. O'rtajon o'zim ham shunaqa xursandman. Baxtli bo'lsin, ilohim. Xo'sh, kimga uzatyapsan qizingni? Begona emas. O'zimni opajonimni o'g'illariga. Tushunmadim. Ramziya opa bilan quda bo'lyapsanmi? Ha. Diyora, to'yga to'xtat. Tushunmadim. Nimaga to'xtadaman? Bu mumkin emas. Menga qara yulduz. To'g'risini ayt. Adham haqida yomon gap eshitding yo? Yo'q, axir u seni jiyaning-ku. Nima qipti jiyanim bo'lsa? Diyora, yaqin qarindoshlar turmush qurib bo'lmaydi. Nega tushunmaysan? Nega bo'lmas ekan? O'zim ham amakimga kelin bo'lganman. Mana soppa-sog'man, bolalarim ham soppa-sog', Xudoga shukr. Sen kelin bo'lding. Qon hujayralarida farq bo'ladi. Farzandlaring sog'lom tug'ildi. Lekin to'g'ri kelib qolsa, qo'y senga yaxshisi gapirmay. Qarindoshi bilan quda anda bo'lgan nechta insonlar pushaymon bo'lib qolishgan. Yulduz, menga qara o'rtajon. Bilaman, sen kasbingdan kelib chiqib menga gapiryapsan. Lekin bu ishonarli gap emas. Bu shunchaki mish-mish xolos. Nimalar deyapsan? Amana bolalarim soppa-sog'ku. Xullas, senga dugonajon maslahatdim. Hali ham kech emas. O'ylab ko'r, bu to'yni to'xtatishing kerak. Agar ishonmayotgan bo'lsang, ertaga meni ishxonamga borgin. Qanchadan qancha begunoh bolalarni ko'rasan jabr chekayotganini, mana shunday turmushlardan. Xo'p. To'y kuni belgilansin. Taklifnomalarni bergani ishxonangga o'taman o'zim. Unday qilma, Diyora, o'ylab ko'r.
Hazır. Hay kim aka aylani? Hazır, hazır. Vay keling, keling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Vazir opa. Keling, yaxshimisiz? Ahvolingiz yaxshimi? Xudoga shukr. Keling, keling. Qani ichkariga. Keling, keling. Opajon, siz bilan bir zarur masalada gaplashib olishim kerak. Shunga kelgan edim. Shunaqami? Juda ham yaxshi. Gaplashamiz. Qani ichkariga giringchi. Qani giringchi. Yiringchi. Zap kepsizda. Vazir opa, bir gap eshitib, siz bilan maslahatlashgani kelgan edim. Ha, juda yaxshi. Tinchlikmiz qilib, qizim. Diyora ishdami? Ha, ishda. Ishga ketdi. Vazir opa, ular tushunmasa ham, siz tushunasiz. To'yni to'xtatish kerak. Opa singillarni quda bo'lishlari yaxshi emas. Bu og'ir oqibatlarga olib keladi. Diyora gapimga quloq solmadi. Shunga yoningizga keldim. Siz o'rtaga tushsangiz, balki o'g'lingiz ko'nar. Qarindosh urug'chilik bilan qurilgan qancha oilalar buzildi. Chaqaloqlari tug'ilmay nobud bo'lyapti. Tug'ilganlari esa nogiron bo'lyapti. Vaqt o'tib hammasini ko'rib kelyapman shifokor bo'lganim uchun. Shunga Diyora dugonam jon kuydirib gapirdim, u tushunmayapti. Siz tushuntirarsiz. Yildizxon. Bularni o'z boshimchalik bilan qilayotgan ishiga u boshidan qarshi bo'lganman, bolam. Ikki opa-singil erini ham ko'ndirib qo'ygan. O'g'lim bo'lsa, ha bizga hech narsa qilmaydi. Ularga ham hech narsa qilmaydi deydi. Voy, bularni nima qilsak ekan-a? Aytgancha, nabirangiz o'zi nima deyapti? Endi nabiram hayronman. Rozi bo'lganga o'xshab turibdi. Hammasi tushunarli. Mayli, endi men bora qolay. Yo'l-yo'lakay o'tib ketayotgandim, yoningizga kirib chiqqandim. Yana bir gap. Imkon tug'ilishi bilan iloji boricha bu to'yni to'xtatish kerak, opajon. Harakat qilaman. Jonim, rahmat sizga. Shunchalik joningizni kuydiryapti, men ham harakat qilaman. O'tirsangiz bo'lardi, jonim. Rahmat, opajon. Bora qoling, ha. Xo'p. To'g'risi, nima deyishni ham bilmayman. Sen qarshi emasmisan? Bilmadim. Uyimdagilarni rayini qaytara olmadim. Yana. Agar men bilan baxtli bo'lishga ko'zing yetsa, rozi bo'lishdan boshqa choramiz yo'q. Agar ko'nglingiz bo'lmasa yoki boshqasini sevsangiz, unda to'yni to'xtataylik. Hali kech emas-ku. Nima? Bekorlarni aytibsan. Men hammaga e'lon qilib bo'lganman, to'y bo'ladi. Oyi, Nodirani o'zi ham rozi emas. Shu paytgacha rozi edi. Sen uni yo'ldan urgansan. Assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Bu ikkalovi nimani ham tushunadi-a? Ammo biz shularni baxtini o'ylab harakat qilyapmiz-ku. Mana ko'rasan. Bizni kuydirib, to'ydan keyin ikkalovi Layli Majnun bo'ladi. Ha, to'g'ri aytasiz. Men ham Nodirani urishib berdim. Shunday choyni qo'yib, boshqasiga tegaman desa ko'r bo'ladi-da. To'ppa-to'g'ri. Xullas, to'yni boshlayveramiz. Xudo xohlasa, ertaga bozorga tushib, sarpa surug'lari kiyim-kechaklarini qilib chiqaman. Mana shu haftaning oxiriga non sindiramiz. Oy oxirida to'y ham o'tkazamiz. Cho'zib yursak gap ko'payadi. Mayli, kuyovingiz bilan gaplashaman. Men to'yga qarshi emasman, opa. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Oyi. Eshitdingmi? Oyi, nimalar qilyapsiz? Bo'ldi, gap ko'paytirma. To'y bo'ladi. Allohim. Nabiram. Nabira jonimni o'z panohingda asragin. Iloyim, yulduzi yulduziga to'r kes. Iloyim, Xudoyim.
etaklari sog'lom nabiralarga to'lib bo'lsin. Dadasi. Nega uyga qamalib oldik? Qudalar kelishdi, seni so'rashyapti, chiqmaysanmi? Tezroq chiq. Yaxshimisizlar? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat opa. O'zingiz yaxshi o'tiribsizlarmi? Qizim yaxshimi? Nadiraxon yaxshi. Sekin-sekin o'rganib qoladi. Endi bular bir-birini oldindan bilmagan, birga yurmagan. Xudo xolasa, ertaga ko'rishib, bilishib, indingi apocha-po bo'lib ketishadi. Mayli. Yaxshi o'tiringlar. Ha. Xo'sh, qanday borib keldim? Qizim yaxshimi-kan? Xursand yuribdimi? Yo'q. Juda ham yaxshi. Bir-biriga mos, bir ham muhabbat ko'zlari bilan qaraydi. Qarang dadasi. Bugun ikkalasi kechqurun aylangani chiqishar ekan. Ana. Ana. Istaraklar. Voy. Achilla saqlash kerak-ku ko'chada nima bor ekan ularga to'g'ri? Xo'yish. Qo'ying shu irim-sirimlaringizni bas qiling. İrim sırımlar ki bu ona. Yani çille saklayıp 40 gün koçaya çıkmaya yürümeydi ki ben de bir kaysıdır daha oradan kop getirken geldiler ona. Hazır yaşlar, yaşlar zamanı. Doğru mu? Yani. Yani nazar kırmasın diyeyim ben de bala. Kus değmesin diyeyim ben. Ha ballarım. Nadir hani? Bu canı başka nağırlarına karagende başka yaş kırar. Yaş kırar. Bunu bilesinler mi? Benimki, ay canım kızgın yaptılar ki o böyle de. Kızgın yaptılar. Bir adım sizin gelmeye kızgın mı? Şimdi ay can Nadir'e bizi kimez. Şimdi o apamını ki. Doğru mu? Biz ki kiyo bilen baktığı bulup nevaralet apkesi buldu de doğru mu? Hazır yegeni aldı da, yemegeni kedi de. Mazze kılıp davran sürüp yaşayan ocağız sığadır o mi? Öyle öyle, ayetkeniz kesin. Apam bilez ki o kadar zor yaşaydılar. Apam ayettiler ki, bana şu hafta mihman bulup gelir gelip bizi kege. Şimdi dadası nima deysiz, çalarını yem bir dolu utkiz varamız mı? Yani... Doğru, kattalar, nima deysiz? Doğru, şükür, utkazı vargan makul. Mayli. Utkazı vargan. Ular nima deysiz şu, otam? Kattaroq qilib utkazamiz da, endi ularga mos oila bo'lishimiz kerak-ku, to'g'rimi? Ha, onasi? Assalomu alaykum, bizga yaxshi keldingizmi? Ayurishda boshingizcha. Bugun bir
osh qilaylik, o'tiraylik deb tayyorgarlik ko'ryapmiz. Tinchlikmi? Tinchlik. Bu o'g'lingizni ham chehrasi yorishib qoldi. Ha? Ha, bir pasdan keyin katta o'g'lingiz Muzaffarjon bilan Zarina xonam kelishadi. Va juda yaxshi bo'pti deydi, qarang. Bir mazza qilib, osh qilib, oilaviy o'tiraylik deydi dadasi. Hayrat. Ko'llarni topishdi, ha? Sekirroq gapiring. O'zlari eshitsa uyalishadi. Yo'q, ha, bojalarimni chaqirmadingmi? Yo'q. Bugun o'zimiz o'tiraylik, ular bilan keyingi safar o'tiramiz. Ha? Voy, ana Zarina xonam kelyapti. Hay, assalomu alaykum, Zarina. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingiz, oyijon. Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. O'zingiz tinchmisizmi? Rahmat. Xudoga shukr. Ha, Muzaffar qani? Ishdidilar, bir pas turib keladilar. Ha, olib kelmabsiz-da? Ha, kelib qoladilar dedi. Yaxshi. Ishdan bo'shab keladi-da. Ha, ovsinim qayerdalar? Ovsiningiz oshxonadalar. Osh ustidalar. Hamma kelinlar oshxonada bo'ladi-ku bunaqa paytda. To'g'ri. Qo'llardan bir osh yerkanmiz-da. Ha, shunaqa qilamiz. Mayli, unda men yordamlashay oyijon. Bora qoling. Ha. Ye. Atqa muzqani? Uyda zerikyapman deb chiqib ketdi. Mana. Yuring. Yur. Nodiraxon. Voy, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tuzumsiz, tuzumsiz. Charchab qolmayapsizmi? Rahmat, xudoga shukr. O'z xonaqas. Osh qilyapsizmi? Ha, shu, osh qilyotdim. Ha, qo'lingizdan bir osh shirkanmiz-da, Nodiraxon. Xudo xolasi. Qizimiz so'zingiz uydagilar yaxshimi? Yaxshi, yuringmiz. Bu deyman, xolajoningiz hamma ishlarni sizga topshirib, o'zlari chapay chalib o'tiribdilar-da. Yo'q, nima bunaqa deysiz? Bu kelinlik vazifam-ku. Shu kelinlik vazifangizni bir pasda bo'yningizga yuklab qo'ygani yomondan, Nodiraxon. Tag'in mendan xafa bo'lmang, ha? Xolangizni mendan ko'ra siz juda ham yaxshi bilasiz. Yo'q, baribir ertami kechmi qachondir bo'ynimga yuklashardi-yu. Uning ustiga kelib ketib yurgan joyim. O'rganishim qiyin bo'lmayapti. Xolangizga kelin bo'lish massa bo'lsa kerak-a? Hozircha yomon emas. Lekin meni shunaqa ham qiynaganlar. Shu uchun tezgina quyonning rasmini chizganman. Men ham anoy emasman-da, Nodiraxon. Lekin-chi, sizni qiynamasa kerak. Chunki qarg'a qarg'ani ko'zini cho'qimaydi-ku, to'g'rimi? Rosa hazil kechayapsiz, Zarina opa. Sizga yordamlashib yuboraymi, Nodiraxon? Voy, yo'q, hammasini o'zim eplayapman, ulguraman. Ha, mayli, charchamang. Nodiraxon, agar ish bo'lmasa, bir stakan qahva ham tayyorlab bering, xo'p? Aha, xo'p bo'ladi. Unda siz kiravering, men olib kiraman. Mayli, charchamang. Xo'p bo'ladi, yaxshi o'tiring. Voy, charchadim. Xo'sh, kelinlik hayoti qanday o'rganib qoldingmi? Ha, o'rganib qoldim. Qiyin bo'lmayapti. Chunki endi baribir borib kelib yurgan uyim-ku, o'shaning uchun biz kelib. Ha. Ering-chi, ering yaxshimi? Ularni o'zim akamdek ko'raman derding. O'rgandingmi? Taqdirga tan berdik ikkalamiz ham. Yaxshi, ko'rsatmasin. Lekin qo'yningga olmay yo'q. Shu qarindoshingga tegib bekor qildingmi deyman-da, Nodi. Nimaga unaqa deyapsan? Endi qarindoshingning yo'li o'zgayu, faqat farzand. Voy, Dilobar, unaqa gaplarni gapirmagin. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Sen aytayotgan u narsalar menimcha qarindosh urug'chilikdan emas, chunki mana meni ham ota-onam, aka-ukalam bolalari. Biz uchta farzandmiz, uchalamiz ham sog'lommiz. To'g'ri, lekin Dilobar, bo'ldi qiyin. Xuddi buvimga o'xshaysan-a? Yaxshi niyat qilish kerak-ku har doim. Buyning yoshlari katta, ko'pni ko'rganlar. Voy. Yerim keldilar. Bo'pti, keyin gaplashamiz, xo'p? Xo'p. Yaxshi bo'ldi. Xo'p.
Alo? Ha, opa? Yaxshi misiz? Rahmat, yaxshi, xudoga shukr. O'z yaxshimisiz? Yaxshi, yaxshi, hammamiz yaxshi. Ha? Juda mehribon qaynona ekan. Har ikki kunda bir telefon qilib gaplashtiradi Nodira bilan. Ha, baraka topsin. Baraka top. Qizimizni kaftlarida ko'tarib yurishibdi. Qanaqa yangilik? Voy rostami? Voy, opa bu zo'r yangilik-ku. Nima ekan? Voy opajon, juda ham xursandman. Nima ekan? Voy, siz ham tabriklayman opajon. Eson omon qo'liga olasin ilohim. Beshik to'yla qilaylik. İlahım opa canım, ilahım. Ay şunu kıyım kursam ben opa. Uzi yakşı mı? Kaynalımı yaptın mı taksikozları bilen? Ha? Rahmat opa, rahmat. Bari izge şükür. Bob da opa hala rağa yapışansız, hop. Ha. Ay dadası. İlahım, esen aman koliga alıvasın. İlahim etken iskisin dedeceğim. Haa, onların ozu kullasın. Vay, niharali bulamızı. Hıdaki şükür. Vay, kileyim arkaman. Çıklayın. Haa, çıktık. Yıldız Han, kalem, bolanı yakışı teşirdiyle ama. Hamasını gördünüz mü? Hamas yakışı. Lekin siz nama gavarı bu kildiyiz. Akayın onasını ozap kese bolardık olacak. Ay, ben onlarla işanmıyım. Uz kızım bilen kuruyor dedin diye bulan. Yakşım iş kılıp. Yıldız abla. Böyle yakşı mı? Hazır. Yıldız Han. Gapri seçti kızım. Aynen iyi sizden. Fakat doğrusunu edin. Yaşırmayın. İltimas. Hammasi yaxshi. Xomila 3 oylik. Sog'lom. Voy bolam. Aytganingiz kelsin. Men kutgan narsa bo'ldi-ya. Hamma azob chaqalog'iga, Nodiraga. Ha, Nodiraxon, endi bitta bola bilan qolib ketaverasizmi? Menga o'xshab to'rttasini qatorlashtirib tug'ib tashlamaysizmi? Erkak kishini-chi, bitta bola bilan ushlab o'tirib bo'lmaydi. Zarni yo'rni hech qachon tashlab qo'ymayman. Nima kerak bo'lsa qilaman hammasini. O'g'lingiz bilan qizingizning qoni bir-biriga to'g'ri kelmayapti, nega tushunmaysizlar?